biraz bol bo'lsin. Salomat bo'lsin ilohim. Biz hozir mana Oltariqda biz. O'sha hamma ko'p shahar viloyatlarda kuzatilayotgan qandaydir changli havo bu joyda ham bor mana. Görüşleriz mümkün. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Aleyküm selam, aleyküm selam. Rahmetullah, hemen yuvarçak. Hayırlı gün, hayırlı ton. Barakatlı gün, günleriz ki daim. Yok, cizahke bağlamadım. Etmekçi bugün haşarıdı. Muhammed Ali İshonqul bugün oldu. Muhammed Ali İshonqulov şu bizi haşarga aytgan edi. Rahmet okuyordu. Allah razı olsun. Fakat Muhammed Ali'ye ben aytuvdim 6. gün ben Vodiyda bo'laman. Vodiyda şu va'dalarimiz bor. Deb uzr aytuvdik. Çünkü hatta xolisa keyingi haşarlarga nomlasam bo'ladi. Bo'lmasa keyingi haşarlarga kirasiz deydilar. Xolasa endi keyingi hasharlarga boramiz inshaalloh. Hammalaringiz taklif qilib olamiz mana shu Muhammad Ali Ishonqulov boshchiligida Jizzaxda demak o'sha nima qurilyapti ekan u masjid qurilyapti ekan shunga hasharga bir oyda bir ekan adashmasam. Shunaqa degan yaqinlar. Bir oyda bir marta bo'lar ekan bu hashar. Shunga hammalaringiz taklif qilib olamiz. O'ting, o'ting. Vodilga ham keling dedilar inshaalloh. Boramiz inshaalloh. Vodiyga ham boramiz, Vodilga ham boramiz. Endi damda biz mana Oltariqdamiz. Oltariqdan o'sha Marvondaga qarab yuryapmiz. Bundan efir qilganimizda bir yigit yaxshi bir taklif berib qoldilar. O'sha taklifchilarga ham aytib qo'ymoqchiman, mana shu chiqarilayotgan ma'ruzalarni boshqa tillarda ham tarjima qilib chiqarsak bo'ladi. Misol uchun rus tilini bilgan odam ruscha bir subtitr tagiga yozib yoki qayta dublyaj qilib, misol uchun Amirmanov qilayotgan domlani ovozini pasaytirib, o'zini ovozini berib rus tilidami, tojik tilidami yoki qirg'iz yoki qozoq tilida bo'lsa ham shu ma'ruzalaringiz qayta tarjima qilib nima qilsak bo'ladimi deb bir yigit ajoyib bir taklif berib qoldilar. Shaxsan misol menga shu taklif yoqdi. Agar ishlarimizda shunaqangi tillarni yaxshi biladigan rus tilinimi ingliz tilinimi shu tillarni yaxshi biladigan agar yigitlarimiz tarjimon yigitlarimiz misol uchun jahon tillarida o'qiyotgan umuman shu tillar sohasida o'qiyotgan yaxshi insonlar bo'lsa hamkorlikka chaqirib qolardik bemalol shu ma'ruzalarni dublyaj qilib zo'r bo'ladi haqiqatdan ham Turkmanistondan salom berishyapti mana turkman tiliga tarjima qilib rusiy zabon turkiy zabon turk tiliga boshqa demak dindoshlarimiz ham boshqa din qardoshlarimiz ham ma'ruzalardan manfaat topsa manimcha yaxshi bo'lsa kerak zo'r bo'lsa kerak Oltariqda kelib bo'ldi bo'ldi telefonda gaplashyapti eshitdi gapingizni ovozni man o'zim o'chirib qo'ydim telefon qo'ng'iroq bo'lib qolganligi uchun xohlasa agar ichlarimizda direkt yozinglar shu shunaqa hamkorlik qilishni xohlagan odam bo'lsa misol uchun bitta ma'ruzamizni oladi tarjima qiladi rus tiliga misol uchun tarjima qiladi xohlagan tiliga tarjima qilib instagramga kiring instagramga jonli efir nima desam ekan xohlasa ovoz bersin xohlasa pastiga yozuvli qilib subtitr qilsin agar xuddi shu ma'ruzalarni man rus tiliga tarjima qilib berib turaveraman desa misol uchun
Rusça variantı Instagram'da yok ki YouTube'da mı kanal açmamız mümkün. Rusya zaman Müslüman braderler hamamızdan bir dinlemiz mümkün. Belki nefakat bizi misal için maruzlar belki başka ustazlar özümüz Özbekistan'dan çıkayken çıçıralı maruzlar çıkarlayıp şunlardan hem şu türlerle tazime kılınsın. Benim için onun üstüge nur bulardı. Şuraya bir yaşış bulardı. Muhammed Amin Damla, yaxşı mısınız? Teşekkür mi? Hizmetler bulan, Allah razı olsun. Serdar Damla, siz hem Rusya'ya böyle mavize kılış niyetiniz var mı? Biz hem sizin kütüphanemiz. Niyetimiz var mı? Yani kim belki bizi abarırken? Kim çakırırken? Doğru için önce mazayız yok. Rahmet Allah razı olsun. Şuna kadar mehriban Hristiyanımızdan. Doğru için hep biz kul olayım biz. Ayy. Şimdi yapırken de bari bu tamam az gene kıçı yaptı. Muhammed Amin Damla yakışır mısınız? Çatçama yakışır mı? Azizler şu Muhammed Amin Damla'nı kenar açkenle cüdeyim çırağlayı maruzalar koyuyla yaptı şu damlamızı yem bana kemiyette turupdular Muhammed Amin Damla şu damlamızı yem kenarlar yekirip palpise sakılıp faydalansı yakşı burardı savab acır burardı cüdeyim yakşı darızlar çırali maruzalar çıkarı yaptılar Muhammed Amin Damla bile biz Andijon madrasasında bir maketin okuyan biz biz salgı geldi Muhammed Damla bizden yer o yaxshi chiroyli xudoning xizmatida dinni xizmatda turgan yigitimiz aholisi yaxshi bo'lardi alhamdulillah mana chiroyli gaplar qo'yilyapti o'zimiz ham kuzatib boramiz bevosita Alloh rozi bo'lsin qilinayotgan xizmatdan Alloh qabul qilsin hop hozirgi taklif bo'yicha ya'ni ma'ruzalarni boshqa tillarga ham tarjima qilish tojikmi, tojik tilini bilasizmi, rus tilinimi? O'sha direkt kiyosalaringiz takliflarni qabul qilardik, maslahat qilardik xolos. Bizda antina endi sal aloqa suzlashdi, shuning uchun efir tugatamiz shu joyda xolos. Aloqamiz yaxshimi, xudo xolasa? Keyin azizlar mana shu Instagram profillarimizda boshqa Instagram profil egalari ham biz tayyorlagan qizchani otmaydi. Mahliyoxon qizimizni oshirishda ismi Mehmon Mahliyoxon qizimizni demak o'sha ularga ihson yig'ishni boshlaganmiz. Shunga ham Xudoga shukr shu mana bugungi kungacha 100 milliondan ortiq pul yig'ildi. Va Mahliyoxonda uyini Xudo xolasa tubdan o'zgartiryapmiz. Umuman yangi holat, Xudo xolasa Tbilisa Tbilisalar qilib beramiz. Uylarni chiroyli mod. Mana kechadan usta tushdi, kecha bugun ishlayapti ustalarimiz. Xudo xolasa syomkalarimiz ham bo'lyapti. Yaqin kunlarda hisobot videosini chiqaramiz. Mana shu ihson loyihamizda va post qilib joylangan shu kanalda ham sal pastroqqa tushsalaringiz, agar ishlarimizda bu ihson murojaatimizdan hali bexabarlar bo'lsa, bir ko'rib, bee'tibor qoldirmasdan, agar qo'lingizdan kelsa, ozmi ko'pmi, demak o'sha ihsonlarni tarafdan moddiy jihatdan bizga yordam qilsalaringiz yaxshi bo'lar edi. Hozir ham yomon pul yig'ilmadi. 100 milliondan ortda yig'ilgan pul. Xudo xolasa. Inshaalloh taolo chiroyli ishlar ketyapti Mahliyoxonning uyida. Mana shu ihson Mahliyoxonning uyiga
yine pul veraman, o'zingiz bilan domla, o'zingiz bilan gaplashib, o'zingiz bilan aloqaga chiqib, pul veraman deganlar bo'lsa, marhamat, dayrikka yozing. Ishonchli bu, o'zimiz borib o'rganib, plastiklarimiz ishonchli. Ana shu joyda telefon raqami ham ko'rsatilgan, 91lik kodi bilan 396-0067 Davron degan yigitimiz. Ana shu Davron akamga telefon qilib aloqaga chiqib, bemalol bu oila haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringizni bersangiz ham bemalol baholasa. Qo'limizdan kelsa ana shu ehson loyiha qo'yilgan videoni podelitsiya qilib profillarimizga qo'yib bersangiz ham yaxshi bo'ladi. Ozgina shamolda shu ko'p emas. Faqat endi hozir amr ma'rufda yaqin bir soat ma'ruza qildik. Shunga yana tomog'im ozgina shu gapirgan sari qichishib yo'talyapti, xudo xolasa. Nimadan biz davolanyapmiz inshaalloh. Duo qilib turasizlar, Alloh taolo shifoi komil ato etsin. Xo'p, yaxshiliklarda, chiroyli ezgu amallarda hamkor bo'lib, qo'lni qo'lga berib chiroyli amallarda bardavom bo'lishimiz Alloh nasib qilsin. Juda ko'p insonlar mana shu bizni ko'rib, musofirchilikda yurib, shu ehson loyihalarimizni bee'tibor qoldirmay ehson qilyapsizlar. Alloh rozi bo'lsin. Ehsonlaringizni qabul qilsin Alloh taolo. Ayniqsa safarda yurgan birodarlarimiz, aka-ukalarimiz, Rossiyada yuribdilarmi, Koreyada bo'lishadimi, Turkiyadami, qayerda bo'lsalar ham Allohni omonida bo'lsin azizlar. Bir-birimizni yaxshi ko'ramiz, Xudo uchun yaxshi ko'ramiz sizlarni. Ilohim bu dunyoda misol uchun ijtimoiy tarmoq orqali ham Alloh taolo sizni mana bir-birimizga tanish qilib, bir davrada Alloh g'oyibona bo'lsa ham Alloh jamlabdi, ilohim qiyomatda ham Allohning huzurida, jannatu na'imlarda, jannatu firdavslarda hammalarimizni jamlanishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin, aylasin. Yana sizlardan iltimos, mana shu qo'yilayotgan ma'ruzalardan foydalanib, manfaat olib, hayotingizga tatbiq qilib, amal qilib, bu gaplar, bu ma'ruzalar qo'yilgani bilan agar bir amal qilinmaydigan bo'lsa, unda sal behuda ketib qolarmikan. Mana juda ko'p yana o'sha mana kommentariya yozayotganlarida ham ko'zim tushyapti, yoki profillarda demak o'sha dayrekka yozganlarda ham yozganlaringizda ham ovozim pasayib bo'ldi, ko'zim tushib qolyapti. Juda ko'p mana ayol muxlislarimiz o'zlarini profillariga nomahram ayollarni suratini qo'yib olishganda, shuni ham bir o'ylash kerakmikin, bunaqa videolar qo'ymaslik kerak shekilli. Video deyman, rasmlar. O'zingizni ham, o'zingizniku qo'ymang 7 kunda. O'zini rasmini qo'ymaydiganlar ham boshqa bir nimalarni qo'yib olyapti. Boshqa bir hali hijobli ayollar. Nima deydi? Boshqa ayol kishini. Baribir uni ko'zi tushadi. Iltimos shu ayol, qiz muxlislarimizdan, muxlislarimizdan iltimos qilib qolardik, shu profillarni bir qator ko'rib, chiroyli bir gulni rasmini qilib qo'ysa ham, chiroyli bir tabiatni rasmini qilib qo'ysa ham bo'lsa kerak. Nomlarni chiroyli nom qo'yib, mana Xadicha 2000 degan, mana ko'zim gap o'zini dalili bilan bo'lsin, isboti bilan bo'lsin. Xafa bo'lmaysiz, endi Xadichaxon ismingiz Xadichaxon bo'lsa, mana misol bilmayman, endi o'zlarini rasmini qo'ygan bo'ladi, yaxshi emas endi shu narsa, yoki boshqa bir ayol kishini rasmini qo'ygan bo'ladi. Har qalay bitta erkak zotini shu nima deydi, shu profiliga qo'yib olgan xo'p bo'ladi. Xudo rozi bo'lsin doim. Hurmatlaganingiz uchun, e'zozlaganingiz uchun rahmat.
bir ahli ilimde etkenede kısa, yapını kısa da halası. Kem bu muyuz inşallah? Sizin faydayızı gözle fayda diyene de fakat bu dünya belki iki dünyalı manfaatizi gözle yapardı bu ahli ilim. Şimdi sekin sekin yine hani Zuhra Kambal ve İltimos şuna resimler koymayalım ki. O yüzden resminizi koymayın. Nazar degen narsa var, göz tegiz degen narsa var. Yaxşı emas. Şimdi zaman özgür yaptı. Allah'a şükür yenge. Çıralı yaxşı manuzeler koyulayabdı. Maruzalar tarqa yaptı. Bu maruzalarda sizge yetib borishi ertaga qiyomatda buni javobi ham bor. Mana eshitib turibsizlar, qarang, zamonda rivojlangan, qarang, prema efirda ko'rib turibsiz. Mani gapim yetib boryapti. Hozir hammamiz 200 dan ortiq odam mana bitta gapni maruzani eshitib turibsiz. Bu aslida ne'matda bu narsa. Bu sizga yetib borayotgan bu ilm, amr ma'ruflar, nasihatlar ularga amal qilishda endi o'rganishimiz kerak. Xo'p bo'ladi deb qilishimiz kerak, o'rganishimiz kerak, hayotimizga tatbiq qilishimiz kerak. Hozir o'zgartiramiz. Alloh rozi bo'lsin ilohim. Xadicha singlimizdan mana xo'p bo'ladi deb bir pasda inshaalloh o'zgartiraman deyaptilar. Sizni yaxshi ko'raman domlalar. Biz ham sizni yaxshi ko'ramiz Alloh uchun, xudoning yo'lida. İlohim hozir bizi ko'rib, kuzatib turgan ayol qiz dinlovchilarimiz deymizmi, muxlislarimiz. Ya shu gapimizga kirib, agar o'zgartirib olsa yaxshi bo'lardi. Ularni haqlariga chiroyli duolar qilib qolamiz. Mana iloyim Xadicha onamiz bilan birga bo'lsin jannatda. Oysha onamizga berilgan ilmlar berilsin. İltimos qilib qo'ygan bo'lar edik. Endi bir-birimizga foydamiz, manfaatimiz tegish kerakda. To'g'rimi aka? Chiroyli nom qo'yishdan boshlaymiz. Chiroyli, ha, chiroyli nom qo'yish kerak ekan, islomiy. Bu haqida ma'ruza ham chiqarganmiz, va asalga, asalga qilishmasdan. Ha, har xil. Umuman bu masala endi o'g'il bola umumiy, erkak ish, erkak bizi o'g'il bola deymizmi? O'g'il bolalarga ham tegishli, qiz bolalarga ham tegishli, profil ham keyin chiroyli. İslomiy ma'noli bir eshitganda ham chiroyli, bir quloqqa ham chiroyli eshitadigan shariat ma'nosi dinga, umumiy odob axloqqa, millatimizga, o'zbekchiligimizga to'g'ri kelmaydigan nomlarni qo'yib olmaslik kerak deb profilga ham. Endi xafa bo'lmaysizlar, mana shu joyda hozir topishimiz mumkin shunaqa profil egalarini ham. Bu haqida ma'ruza ham chiqarib oldik, asalka deb qo'yib olishyapti ba'zi qizlar. Xuliganka deganini ko'rdim men, banditkani ko'rdim. Nima degani ekan endi? Banditka degani. Romantik bu, mana. Bo'lar ekan romantik deb qo'ysa ham. Mana Xadicha singlimiz bir pasta mana Alloh rozi bo'lsin, o'zgartirib oldilar, Alloh rozi bo'lsin. Bugün savob ish qildingiz, xudo xolasa, yaxshi ish qildingiz, savobli ishga qo'l urdingiz. Bitta ilm sizda hosil bo'ldi. Amali bilan inshaalloh, amali bilan. Xo'p. Romantik, siz ham o'zgartirsangiz yaxshi bo'lardi, otingiz menimcha. Nima degan ekan romantik degani? Sizga boshqa Jannatul Firdaus mana. Shunaqa nom qo'yish kerak. Romantik to'ndiga Allohni quli deb qo'ying. To'g'rimi aka? Allohni quli. Rasulullohga oshiqmi? Nima deyish mumkin yana? Shunga o'xshash bir go'zal ismlarni qo'yish kerak-da. Xuddiki mana o'g'il bola o'zini romantik deb nomlasa xuddi yani boshqalarni o'ziga jalb qilgis kelayotgandek bo'lyapti. Masalan, qarama-qarshi jins vakillarini o'g'il bola romantik deb qo'ysa, men romantik yigitman,
Hapı olmaz sende haligi biz ne kadar yapıramız ne diye. Siz nasoniyatınızı tekiş niyetimiz yok. Ahli ilimde yapı oğul olunmaydı. Çünkü o ahiratta islatı Xudo'nun nomidan yapıradı. Oddiki romantik degani romantikman, qani yozinglar menga. Romantik yigitman, bir romantik mavzusida bir gaplashaylik-chi. Sevgi mavzusida deyotgan deydi endi xuddiki bir shunga o'xshab ketadi. Domla qiz bolaga 100 so'mlar debdimi? 100 so'mni ismi qo'ysak yaxshi bo'ladi, 100 so'mni. O'ylab ko'rish kerak 100 so'mni. 100 so'm. Yusrun degani boylik degani arab tilida. Yengillik, boylik degani. Assalomu alaykum, alaykum assalom, Hayotbek. Jasur, Zakariyo mana shunaqa o'zlar o'zingiz ismingizni qo'ysangiz ham chiroyli. Alam nashroqdagi. Yusrun. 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 Yusrun degan so'z bor, lekin arab tilida boylik yengillik degan ma'noda da endi ko'pincha shu ma'noda keladi. Kavsar ismini qo'ysak mumkinmi? Kavsar ismini profilingizgami yoki hayotdagi otingizgami keladi? Profilga qo'ysa bo'laveradi lekin. Suyarova Muslimaxon endi kirdi sekiniz. Aynan sizga tegishli mavzuni gapirib turgan edik. Ya'ni profilga ana shu qiz bolani ayniqsa ochiq-sochiq nima deydi, fahishni talab qiluvchi nima deydi, rasmlarni qo'ymaylik degan mavzuni gapirib turgan edik. Shu payt siz kirib qoldingiz va salom berdingiz. Ehtimol siz ham o'zgartirib olsangiz yaxshi bo'lardi. Endi iloji yo'q. Shu podpischiklarni sekin chiroyli yo'lga, haq yo'lga, savobli yo'lga. Maqsadimiz shu bu kanalda ochishdan nima deydi? Buncha podpischik yig'ish deymizmi? Maqsad bu yerda haligi o'zini reklama qilish, bir mashhurlik boshqa emas-da. O'zi aslida mashhurlik ham odamni qandaydir tinchini yo'qotib qo'yadigan narsa ekan. Ko'chada ham ketyapsiz, oldin ketaverar ekansiz. To'g'ri, siz hech qayerga qaramang. Xohlagan gapingizni gapirib endi unisi buni tanib qolgandan keyin xuddiki biraylik moshinada ketayotganingizda ham ignani ustida ketayotganingizda ham mashhurlikdan xudo saqlasin, o'shaning uchun ulamolar bekorga shu orqaga ketyapmiz. Orqaga ketyapmiz. Ash-shuhratu ofatun, ya'ni mashhurlik bu ofat deb ulug'lar hikmatlarda bekorga aytmagan ekan. Haqiqiy ofat ekan bu. Xudo xolisi dayrikka qaraymiz hozir efir tugatgandan keyin inshaalloh. Qaraymiz. Demoqchimizki bundan murod ha, ilm ulashish albatta, mana ilm ulashish dinimizni o'rgatish, shariatni o'rgatish yoshlarni islomiy, chin islomiy, haqiqiy ma'naviy ruhda tarbiyalash, hali o'zimiz ham yoshmiz, shuning uchun iloji yo'q. Endi hammalaringizdan iltimos qilib olamiz, shu shu billa bizmi, Instagram orqali do'st bizmi, faqat olg'a, faqat yaxshilik, bir birimizni yaxshilikka targ'ib, bir birimiz xato kamchiliklarimizni aytamiz, nima deydi, shuning uchun savob olamiz, shuning uchun ajr olamiz, Allohdan shuni kutib qolamiz. Surxondaryoga kelasizmi? Boramiz inshaalloh taolo, Alloh nasib qilsa. Shukrullo domlani shogirdimiz yoki o'g'limiz debdilar. Shukrullo domlani o'g'illari ham, ukalari ham emas biz. Domla bilan agarchi bir kitob ochib mutolaa qilishlik baxtiga muyassar bo'lmagan bo'lsak-da, lekin juda ko'p sohada maslahatlarini olganmiz. Yo'l yo'riqlarini olganmiz. Xudo xolisa kitob mutolaa qilish baxtiga ham erishib qolarmiz. Alloh rozi bo'lsin ustozlardan ham.
juda ham chiroyli xizmatlar qilyaptilar. Shu ma'noda shukrlar domla bilan bizni ustoz shogird deb nomlansa, menimcha bo'lsa kerak. Suhbatlarini tinglaymiz, o'zimizga yangilik olamiz. Umuman o'sha suhbat qilishlik nima deydi, yo'nalishini baribir o'zingizdan oldin imom bo'lgan, o'zingizdan oldin ko'p, sizdan ko'p tajribaliroq, sizdan ko'p xalq ichida yurgan insondan u kim bo'lishidan qat'iy nazar, undan qaysidir bir yo'nalishlar, qaysidir bir yangilik, qanday gapirish kerak, qanday boshlash kerak, odamlarga qanaqa e'tibor, qaysi uslubda yoqsa, gapirsa yoqyapti, shularni baribir o'zingizdan ilgari peshqadam bo'lgan ustozlardan tabiiy o'yiz bilib, xohlagan xohlamagan holatda o'rganishni boshlar ekansiz. Shu sohada mana yana bir kuzatuvchimiz, kim ekan bu, Solixa Habiba. Siz ham endi asosan xabarimizlar shu mavzu shu ochilib qolganligi uchun, ya'ni nima deydi, profilga nomahram ayollarni rasmini qo'yib olish mavzusi ochilib qolganligi uchun, o'shaning uchun asosan ayol kuzatuvchilarimiz profiliga sal e'tiborroq turibmiz. Yana qora aka o'ylamanglar, qora aka sal romantikroq shekilli qora aka ham Xudo saqlasin. To'g'ri bo'laylik iloyim, ha, yurak niyatlarimiz buzilmasin. Xo'p, nima qilamiz? Moskvaga ham kelasizmi? Siz ham o'zgartirib olsangiz yaxshi bo'lardi. J.93. Shunaqa o'qiladi. Profil egasi. Profilingizga qo'ygan rasmingizni o'zgartirib olasiz sen. Chiroyli bir osmondimi, chiroyli bir guldimi rasmini qo'yib olsangiz yaxshi bo'ladi. Oyatulloh degani Allohning mo'jizasi, Allohning oyati degan ma'noda. Allohning mo'jizasi deganida. Domla haqida gapirib qo'ysak bo'ldi. Falon domla haqida nima deysiz? Piston domla haqida nima deysiz? Hammalari go'zal, hammalari chiroyli ma'ruza qilishyapti. Xudo rozi bo'lsin. Oh. Qora aka, nosni qanday tashlasak bo'ladi? Nosni tashlash uchun cho'ntagingizdan olasiz, ro'tvorasiz bu. Qaytib chekmaysiz. Shu sigaret nosni tashlaydigan tashalmayotgan insonlarga bitta maslahat, siz xudo uchun niyat qilib tashlangda Alloh o'zi madadkor bo'ladi. Astaizu billah val ladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana va innalloha la ma'al muhsinin degan oyat bor. Alloh haq subhanahu va taolo aytayaptiki, bizni yo'limizda harakat qilib, jiddijahd qilib bizni yo'limizga yurganlar, bizni yo'limizga kirganlarni biz ularni keyin biz ham o'zimizni ko'p mo'jizaviy halokatli yo'llarimizga ularni hidoyat qilib yo'llab qo'yamiz deyapti. Siz Allohning yo'liga qadam qo'ying, nafsni tashlayman deb xudo uchun harakat qiling, bu yog'ini Allohga tashlab bering, Allohga qo'yib qo'ying. Alloh siz o'ylamagan go'zal yaxshilik yo'llariga sizni boshlab yuboradi inshaalloh. Assalomu alaykum. Domla, erkak kishiga tilla harom mi? Albatta harom. Erkak kishi tilla soat taqishi mumkin emas, tilla uzuk taqishi mumkin emas. Tilla o'sha bo'yinga taqiladigan nima deydi? Braslet deydimi, sepochka deydimi? Mumkin emas. Tilla erkak kishi mumkin emas. Faqat tilla otishga ruxsat berilgan xolos. Zarurat borligi uchun tilla otishga ruxsat berilgan xolos. Xo'p. Xurshida ne bizni yozganimizni o'qimaysiz. Profilingizdagi rasmni o'chirib olsangiz, agar o'qiymiz xudo xolasa. O'sha o'qimayapsizki, o'sha nomahram suratni qo'yib olibsiz, ko'zimiz tushib qolmasin deb o'zimiz ehtiyot qilyapmiz. Endi iloji yo'q, nimangizni o'qidik, nima deydi? Kommentariyangiz. Iltimos. Iltimos, shuncha ma'ruza qayerda edi, shuncha gap
qayerga osmonga uchib ketyapman havasida suv misol uchun nimaga domlaga misol uchun umuman aynan Sardor domlagami Shukrullo domlagami Rustamjon domlagami nimaga podpisasi bo'lgansiz bu kutbaga podpisasi bo'lgandan maqsad to'xta shu domla nima deydi qayman eshitaychi amal qilaychi degan maqsad bo'ldi quruq podpisasini bosib qo'ygan bilan nima bo'ladi quruq eshitgan bilan u hayotga tatbiq bo'lsa qani amal amal sohasida amalga ham kirishaylik ozgina amal borasida ham ozgina jadallashaylik mana shu yerda amal qiladigan birinchi masala o'zgartir noma'qul rasm qo'yib olganmisiz o'zgartir nima qilasiz o'zingizni rasmingizni qo'yib ayniqsa oilali bo'lsangiz pulidan oilali bo'lsangiz ustingizda xo'jayiningiz bo'ladigan bo'lsa qolamanda bir xilga domla ham rosa kuzatarkan demanglar bir xilga hijobli qizlar o'sha rasmga tushib yuzini qo'li bilan bekitib oladi shunchalik hayoli ekansan tushma rasmga to'g'ri yuzlarini bekitib xuddiki mana man rasmga tushsam ham yuzimni bekitib tushaman man taqvoliman deydimi xo'p shunchalik nima deydi hayoli ekansan tushma o'sha rasmga tushma xuddi haligi kalta yubka kiyib olgan qiz uyatganidan yubkasini pastga tortib qo'yadiku to'g'risida endi xuddiki o'zida bir hayoni ko'rsatmoqchi bo'lib shunchalik hayoli ekansan kiy o'ziroq to'g'rimi aka aloqa yaxshimi aloqa sifati to'g'ri mana prinsessa 07 degan kuzatuvchimiz to'g'ri deyapti to'ppa to'g'ri qani o'zgartirmasizmi to'g'ri tish bilan ish bitmaydi o'zgartiring uchirib tashlang rasmingizni boshqa bir nomahram erkakni rasm shu ko'zi tushmasin gunohkor qilasiz ayollar ozgina o'zimizga kelib olaylik sal shariatni me'yoriga tushaylik ozgina to'ppa to'g'ri deb qo'yishadi yo'q deyishmaydi inkor qilishmaydi shu inkor qilmayotgani ham yaxshidir amal azizlar endi hozir oson bo'lib qoldi misol ma'ruza qilish ham oson tarqatish ham oson birpasda kanallarni yurgizib olish ham oson bo'lyapti hamma yo'q zo'r ketyapti lekin amalga kelganda amal qilishlikka kelganda oqsayapmiz oqsamoqdamiz mustaqil o'rgansa bo'ladimi tilla sal qiyinroqmi yo'q arab tilini mustaqil o'rganish sal qiyinroq ustoz bilan o'qish kerak allohni sevgan qiz shunaqa chiroyli nomlar qo'ysa bo'lar ekan yigitini guli demasdan qaranglar yigitini guli ham bo'ladi Rossiyada cherkov qurilishida ishlash joizmi bu borada ulamolar ixtilofli har xil gap aytganlar Abu Hanifa rahmatullohi alayhi bo'ladi deganlar imom yusuf rahmatullohi alayhi hamda imom muhammad
Ramazonlar bu narsa joiz emas deganlar. Endi sizga maslahatimiz, boshqa ish topilib tursa, bunda ishda ishlamaganingiz ma'qulroq. Zanga otaga keling deb nomlabdilar inshaalloh. Kuningiz xayrli bo'lsin. Siz ham o'zgartirib oling. Biz manzilimizga yetib kelib qoldik. Efirni tugatsak, ruxsatingiz bilan xohlasa yana ijtimoiy tarmoq orqali g'oyibona ko'rishguncha deb qolamiz. Alloh panohida bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin hammamizdan. Har bir qadamlarimiz, hayotlarimiz shariatga, dinga muvofiq bo'lib, ikki dunyo baxtini topishini Alloh nasib ro'z aylasin. Hayır. Xo'jayev va Gulsizam o'zgartirib oling. Hayır debsiz, rahmat. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha Xudo rozi bo'lsin hammamizdan. Niloj yo'q, talab qilamiz. Gapiryapmiz, yetkazyapmiz, natijasini ham qaysidir ma'noda talab qilamiz deydi. Kesroq qilishimiz mumkin, Alloh xolasa. Asrdan keyin qilishimiz mumkin. Inshaalloh Xudo xolasa, rahmat. Endi primoy qilish nima biz? Ma'ruza qilish nima biz? To'g'risida. Nima? Kitobdagi narsani gapirib berish. Sizlardan kelayotgan savollar ham bunaqa murakkab savollar emas. Xo'p, Kavsar ismini o'g'limga qo'yganmiz. Ayni qo'ygan bo'lsangiz yaxshi, yomon so'z biz. Jannatdagi buloqda Havzi Kavsar nomi bo'ladi. Ma'ruza qilish oson, tarqatish oson, gapirish oson. Endi Xudo xolasa amal qilamiz domla, Xudo xolasa qilamiz aytganlaringizni. Shariatni bizga o'rgating, bildiring, Xudo xolasa qilamiz deb va'da qilib bersalaringiz hech nima emas. Har soatda primoy qilishimiz mumkin. Endi biz gapiraversak, Marjon ismi haqida nima deysizlar? Bo'ladi. Biz gapirganimiz bilan, amal ma'ruf qilganimiz bilan sizlardan ham ozgina natija bo'lsa, shunda ko'rib xursand bo'lamizda. Ko'rib xursand bo'lib, mana odamlar eshityapti, o'rganyapti hayotiga. Nima deydi? Tatbiq qilyapti. Biz yana ham shijoat olishimiz mumkin. Yozib oraylik. Qilamiz-a Xudo xolasa. Mana Sardor ofitsial deb yozibdi. Xudo xolasa amal qilamiz. Domla, o'rgating bizga shariatni, ko'rsating, hukmini o'rgating. Deb kommentariyaga yozib olsalaringiz yaxshi bo'lar edi, xursand bo'lardik. Qirg'iziston domla ikkita qiz. Yapmaz kommentariyalarni Xudo xolasa. Chasaz menga. Biz manzilga yetib keldik. Xudo xolasa. Tomog'ingiz tuzalib bo'lsin. Amin, amin. Sog'ligingiz kelmadim. Rahmat. Sizlar yakotdagan albatta bajaramiz. Dildor ismi bo'ladi, joiz qo'ysa bo'laveradi. Albatta amal qilamiz. Mana inshaalloh biz kutgan kommentariyalar kelishni boshladi. Xolasa amal qilamiz, albatta inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin ilohim. Amal qilamiz inshaalloh. Allohni guvohligida va'da beramiz. Alloh muvaffaq qilsin. Degan nimalar kelishni boshladi xolasa. Abdulloh domla haqida fikringiz? Eshitish kerak, o'rganish kerak. Yaxshi ma'ruzalar. Qaynonalar haqida. Amal qiluvchilardan qilsin. Amin, amin ilohim. Albatta hammamizni ham. Hammamizni ham.
bu joyda faqat sizlar emas, biz ham gapirayotgan odam ham birinchi o'rinda Alloh amal qiluvchilardan qilsin, hammamiz Alloh rozi bo'lsin. Yaxshilik yemo profilimiz hali ham o'zgartirmabdilar. Zakir va go'zal. İltimos. Rahmat bularga amal qilamiz inshaalloh deb yozibdilar. Qani amalni ko'rsatingchi. Shetti o'zida. Hozirgi nima deydi? Ayni damda. Ertaga inding deyishlik halakal mutasavvifun degan hadis bor. Ertaga qilaman, indinga qilaman. Qariganimda, pensiya chiqqanimda o'qishni bitirib olay. Erga tegib olay. U bu dish u bunaqa yaxshi ishlarni keyinga suradiganlar halok bo'ldi deganlar. Keyinga surmaylik. Hozirdan. Xo'p, biz efirni tugatyapmiz bo'lmasam. Yaxshilikda, omonlikda, ofiyatda ko'rishguncha deb qolamiz. Ilonlik uy degan videoni topolmadik. Yo'q, turuvdi shekilli. Bo'lmasam, Sardor domla ma'ruzalari deb o'sha YouTube'dagi tarmog'imizga kiringlar. Shu birinchida turibdi ilonli uy. Shu ma'ruza ham juda ham birovni haqqini yemaslik borasida ibratli voqea. Real bo'lgan voqea. Domla, hozirgi ob-havoga nima deysizmi? Men unaqa emasman, nima deydi? Sinoptik emasman. Allohning bergan kuniga rozimiz. Allohning bergan ob-havosiga rozimiz. Changmi? Musaffomi? Xo'p, endi vaqtimiz yetib qolyapti, tugatmasak bo'lmaydi. Rahmat e'tiboringiz uchun.